Assalomu alaykum do'stlar. Mana hozir Boburbek Yo'ldoshevni bo'yiga tayyorgarlik bo'lyapti. Xudo xohlasa omad tilaymiz. Aka, mana yo'lga chiqib ketishyapti. Omad otoq. Otlaki. Sapernigim Boburjon Yo'ldoshev. Senga omad tilab qolaman. Lekin baribir bir kun kelib, ikkimizda bo'y bo'lamiz, sotsiatsiya qilamiz. Omadlaringga aytaman. Bu safargi bo'yicha senga omad va har doim omad. Men sen bilan baribir bir martasiga osh yeyish bo'yicha ring jang o'tkazamiz. Aka, men zagranim yo'q, borolmayapman, bora olmayman. Omad. Ibrohim akam xudo xohlasa chiqib qoladi hozir 2 soatlarda.